Voy, axir yaqindagina videokarta yangilagandan nimaga yana yaxshi ishlamayapti? Nimaga FPS umuman yo'q? Ну, nima qilish kerak? Oxiri otaveraman mana shu kompyuterni. Ну, Felix, bu yoqqa chiq tez. Kim bo'ldi bu? Salom, san keldingmi ta'tildan? Да, keldim. Amma mana u nima? Ni Hua Lucky Block, sani uying nima qilyapti? Aynan mana shu savolni senga bermoqchi edim. Qayerga qoldi bu mani uyimda? Qani narsalarim? Qani mani noutbukim? Bilmasam, ну, amma вообще bilmayman, uyda o'tiruvdim. Ну, короче, qara. Qutqar! Voy, maxluq kelyapti. Ay, qutqaringlar! Voy, qayoqqa ketib qolyapti? Ё-моё, ё-моё, sekin, sekin. Qani u? Bola maxluq. Qani u? Ё-моё. Qishloq qani? Ketaverin deyman-a. Bola boyagi maxluq qani? Umid qilamanki, anavi maxluqqa, короче, anavi maxluq qishloqini o'ldirib qo'ymagan. Ana qochib ketdi-yu bola quyon yurak. Ну, maxluqning orqasidan ketgan. Anavi nima bo'ldi, bolalar? Hello, my brother. Bu narsani taniyman, bolalar bu. Apa, bu вообще yomon narsa. Nima? Jonim. Jonim, bolalar. Assalomu alaykum, брат. Yaxshimisiz? Anani qarang, anani qarang, брат, anani qarang. Tug'ilib bor ekan, короче, bolalar, hammaga assalomu alaykum. Man o'sha Felix. Yangi videoga xush kelibsizlar. Пока lekin tinch ketaverim. Voy! Ha, mana chiqardi yana. Voy, kir ichkariga, uy ichiga kir. Короче, bolalar, manda bitta yomon xabar bor. Mana bu garangga qaranglar. Kattakon bitta monstr onasini yebsin. Uyimni buzmoqchi. Stop, bolalar, man hozir favqulodda holatlar uchun olib qo'ygan anavimni olishim kerak, короче, kiyimlarimni mana shu yerda, mana shu yerda ekan. Bu bolalar, так что favqulodda holat mak. Favqulodda holatlar uchun, lekin bu manimcha favqulodda holat. Ну, maza, короче, bolalar. Okey, olmani buni onasini yebsin, bu yoqqa qo'y, bu bo'ldi, чётко, bolalar. Короче, bolalar, yo hayot, yo mamot, yo jasorat, u yog'ini bilmayman. Ha, qani? Ketib qolibdi, bolalar, anavi ham kim bo'lsa ham, короче, ну, да, bolalar. Ha, ну, bizda нормальный kiyim bor. Shuni bilaman. Ну, давай, bolalar, Lucky Block sindirib ko'ramiz demoqchi edim. Ну, bilmadim, baribir ketib qoldi. Ну, bu kiyim menga kerak emas-da, birodarim. Axir menda вообще X Max. Qadrli do'stlar, videoni davom ettirishdan oldin bitta kichkinagina problemani hal qilishni so'rab qolaman. Ya'ni onasini yebsin, bizani 99% odam obuna bo'lmay kuzatar ekan. Ну, nima qilish kerak, bolalar? Hammasi like, axir bu foiz tezroq kamaytirish kerak. Hozir kar obuna qo'yinglar, bolalar, onasini yebsin. Nima bu ahvol? Qaryapsizlar? Aytgancha esdan chiqib qolibdi, bolalar, Telegram kanaliga obuna qo'yish esinglardan chiqmasin. Telegram kanali kuchukcha Felix MC1. Ссылка si описание da bo'ladi, bemalol o'tishinglar mumkin. Super muper kiyim bor-ku, mana onasini yebsin. Чётко yechib. Anu пока lekin tinch, bolalar. Tinchligida ulgur olish kerak. Ma. Kim bo'ldi bu, bolalar, juda tog'alar chiqib keldi. Qanaqadir kattakon o'rgimchak, okey. Короче, ну, братишка, mani yengam olmaysan, tushunayapsanmi, oy? Ну, bolalar o'zicha endi katta ketyapti-da. Bombardiro krok. Endi bu yoqqa qanday chiqaman? Ну да, bola, ну да, mana shuni hisoblayapman. Ну, ё-моё, sekin. Okey, yaxshi, bola. Let's go. Come on, my baby. Ну, пока tinch, нормальный. Ataylab qolsalarmi sizlar, oy? Endi bu yerdan, bola, chiqish ozgina problemaroq. Ну, albatta, bola, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz, videoga like bosib qo'yamiz. Ну, lekin anu пока tinch haliyam, tinch. Umid qilamanki, oxirigacha shunaqa bo'ladi. Okey, namuncha hamma yoq anaqa, nima desam bo'ladi. Ta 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 yo sanlar kimsanlar? Bor yo'qollaring, братишка lar. Yo-moyo, bo'ldi. Hamma yog'im bir nimalar. Aniq o'ldim manimcha, to'g'rimi? To'g'rimi, братишка? Bilmadim, bola, bilmadim. Hamma yog'im bir narsa. Короче, bola, umuman tushunmayapman nima bo'layotgani atrofimda. Ну, нормально, чё там? Bo'ldi, ana endi hammangni ko'ryapman. Makka, men seni ko'ryapman. Mana nima yana bu gijjalar, ey? Gijjalarni yo'qot. Yo'q, bo'l, namchi bola ko'p. Apa, buvingni nima qilyapsanlar oldimda? Pishirib qo'yaptim man oldimda. Bo'ldi, bo'ldi. Ana endi o'zim keldim. Buni bolalar, lekin eng yomon Lucky Block ko'rganlarim ichida shu bo'ldi. Yo'q, endi mana u kim? Ha, demak, Creeper. Okay. Okay, mana ular kim bo'ldi endi, qanaqadir itlar. Zaynabiddin bor-u. Okay. Qani itlar, qani itlar? Itlar, qishloqlar yetima. Anu, mamga tegsang teg, mayli. Bu boks. Apa, bu o'lib ketdi ham. A, yo'q. Ну, короче, mana yomon asab o'ynayapti. Lekin ancha yomon Lucky Blockka boshim og'rib, hamma yoq qotib, короче, zarur bo'ldi. Ну да. Biz yana xuddi shunaqa narsami? Yo'q, bola, mana u gijalarni qaranglar ko'pligini. Oy, yo'q. Ha, короче, juda ham ko'p bo'lgan gijja. Ну, buni o'zi nima gijjami rostdan ham? Ну, пока lekin shunga o'xshab turibdi-da. Okay. Okay, my baby. Biron bor TNTmi chiqib shu zahoti, bolalar? Shu zahoti такой. Yo'q-ma-yo'q. A, bola, bitta yaxshi xabari tiqilib bo'lib qoldi, короче, anu. Kim bo'lsa ham mayli, qanaqadir it. San kimsan? Boray qol. Apa buvingni. Bola, juda monstrlar reallashib, и пока yomonlashib ketyapti. Okay. O, ana, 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 ulkan Lucky Block. Hello, brother. Okay. Okay. Come on, baby, bola, come on. Come on, let's go. Umid qilamanki, yomon narsa tushmaydi, to'g'rimi? Yaxshi narsa? Yo'qmi, yo'q. Qoch! Qoch! O'zbekiston kelyapti. Rost, O'zbekiston. Причем bu yerda? Yana 5-6 ta loylar. San kim bo'ldi endi? Bunaqa bu yerdan o'zi problema tosh otibdi. Okay, bolalar, okay. Hech qachon bunaqa kam Lucky Blockka ter to'kani o'ylamagandim. Okay. Yeah, baby bo'ldi. Yeah, va nihoyat qutuldim hammasidan. Ну да, пока hammasi yaxshi. Yabbillaha. Yo, yabbilla habibi. Potato. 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 Пока kimsan senlar, ey? Kimsan sen, ey? Ziyod og'ami mani tushunasizlarmi, ey? Ismimni eslab qol birinchi. Yo, bu kim bo'ldi bu? No, okay. Yana bitta. Yo'qmi, yo'q. Potato. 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 Короче. Okay, пока tinch bo'layotganimdek, lekin tinch ham. O, yaxshi. Yaxshi bola, пока qanaqa qilyapti? Bola, lekin hali beri yomon narsa ko'rganim yo'q, Xudoga shukr. Oppa, oppa. Sindir sal anaqa butdan chiqib ketaylik. Siqilib ketdim onasini emsin. Mana bu yerda ham nima bor ekan u. Potato deydi bola, potato. Okay. U yana. Bismillah, ya billah habibi. Ya billah habibi bola. Albatta like bos. Oh, baby Felix, my manage. Okay, bola, okay. Hisoblay bermaymiz bolalar. Albatta, yo'q, bola. Bittasi omadli, bittasi yo'q. Va yo'q, bolalar. Ni huvo shonli o'limim shundoq. Ey. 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 Короче, bola qutul. Yo'q, opa buvingni sallani maki. Bu yo'qmi, yo'q. Ot, qoch ketmasin. Nahotki shunchalik qiyshiq ko'zmi neman? Okay, no, lekin bolalar qo'shnim uyini bir joyga chiqib, bir joyga tiqib tashlay, короче. Yo'q, buni yomon ko'raman. O'lib ket, kimsan san o'zi? Okey, yaxshi. Пока yana o'rgimchi yurib tashqari bizga tegmasa bo'ldi, bolalar. To'g'rimi? Axir biz yaxshilik taraf. Zo'r, bolalar. Yana. No, стоп, axir bizda lavaga qarshi anavi bor-ku. Nima desam bo'ladi? Kuchim nima deydi? O'sha bor-ku, nimaga паника qilyapmiz, ey? Mana Ziyo без паники deyishadi. Okey. Va, bu yerda anavi bor ekan. Hazillashdim. Hazil, bratlarim o'zimni. Anu bo'ldi, bo'ldi. Пока tinch. Uh. Yana kim teyapti? Qaysi loy teyapti? Mana shu gijilimma yoqmayapti, ishoninglar, bolalar. Okey. Zo'r degan san loyam. Короче, bolalar, menimcha, help me. Короче, bolalar, hammaga xayr. Mana shu Felix bo'ldi va keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr. Sog' salomat bo'linglar. Menga bitta qo'lim yetsa, bolalar, nima deysizlar? Opa buvingni birdaniga ikkita adolatsizlik yozaman man. Man kelsam bratishka? Man indamagan sari. Qani man seni sudga beraman. Mana bu bolalar, mana bu bilaman. Men mana bu bratni bilaman. Ha, короче, bu brat, bolalar, bitta uradi boru, kallanglarni bundoq ikki egib qo'yadi juvon. Sizlar mol bitta ura bo'ldi, всё. Man hozir sinab tekshirib beraman. Yomon urdi. Bolalar, help me. Yaxshi. Olmam qani, olma, ey. Короче, bola, olma yeyish uchun tezroq sakrash kerak. Короче, och qolish kerak. Да, bolalar, boya aytganim, короче, anavi brat yomon uradi. Так что urishni maslahat bermayman. O'lib qolasizlar. Ну, bilmadim, bola, lekin yarim jonni ketkazib qo'ydi, bola, qalqonni qaranglar. Ko'rasizlar, qalqon yarim jonni ketkazib qo'ydi. Ya'ni juda ham kuchli, короче, bu brat, kachok. Trap abvini. Да, bola. Ну, bu bilan o'ynashmanglar, короче. Easy, ya, qalqonim ketib qoldi, bola. Ha, короче, kimsan sen? Kimsan sen, ey? Короче, kimsan sen, ey, bratishka, ey? Любойni chaqir, ey. Og'alaringni chaqir, ey, cho'molsam, oy. Menga unaqa panika qilib o'tirma. Короче, ukam. Ya baby, bolalar, ko'ryapsizlarmi? Ziyo tog'asizlar, короче. Hammasini easy yorib tashladik. Mana bu Короче, bolalar, hammaga xayr, Mosha Felixman va keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.